Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana krashinning ishi nima deyapti mana. Turishini qaranglar. 5.30 mana. Razmeri. 5.30. Duxovka, gaz, vitichka, hop, moyka, смеситель, сушилка, vakuumli sharner, 3.8 lik stolishница. Narxi 3,5 milliondan tayyorlab beramiz. Mana. Bo'yi 2.40 buni bo'yi. Undan keyingi prixoshkamiz 1 million 600 ming so'm, buni kamini qilib beramiz. Mana kuxoniyni ko'ringlarchi. Juda ham bir bo'lakcha rangda tayyorlangan. 4 metr mana. 4 metr. Narxiga keladigan bo'lsak, buni ham 3,5 milliondan tayyorlab beramiz. Mana shu turishi 15 million kamini qilib beramiz ozroq. Undan keyingi ishimiz 5.10 bu mana. 5.10 akril material. 2.60 bo'yi. Rossiyskiy stolishница, orqalari granit. Moyka, смеситель, сушилкалari bor. 2 million 800 mingdan tayyorlab beramiz bular. 200 mingdan. Moykalarimiz ham bor, kichkina moykachalarimiz 400 ming so'm mana. G'aladonli moykalarimiz. 2.30 mana ishimiz. 2.30. O'zi 2.20, 2.30 joyga tushaveradi. Narxiga keladigan bo'lsak, 4 million so'm. Mana bunisini ko'ringlar-da. Mana bu katta ishimizni, mana bu katta ishimizni bitta urib kichaytirilganida mana. Katta joyim bo'lsa qildirardim, hozir molni olib turardik desangiz, mana shu ishni tavsiya qilgan bo'lardim sizlarga. Narxiga keladigan bo'lsa 5 million so'm mana shu turishi. Razmeri 2 metr buniki. Endi mono ishimizni ko'ringlar, hurmatli kuzatuvchilar. Vakuumli ish. Bozorda bitta ish bu. Mana shu. Bu eshiklarini vakuumda bosiladi. Juda ham bejirim ishlangan. Stolishnisalari ham qalinlar. Gazi bor. Vitichka ham qo'yib beramiz. Moyka, смесители bor. Сушилкasi ham bor. Ularga alohida e'tibor berasizlarmi? Juda ham go'zal, tepalari aynali mana. Bu tomoni ham shkaf mana. Narxiga keladigan bo'lsa 3,5 milliondan tayyorlab beriladi bunisi. 3,5 milliondan 1 metr tayyorlab beradi. Mana shu turishi 16 million. 4 metr bu. 16 million. Mana bu arzon ishlarimiz mana. 2.40, 2 million 400 ming so'm. Mana bu yerda buni sheriklari bor mana. Mana. Bunisini ham ko'ringlar. Bu sal qimmatroq endi. 3,5 million so'm. 2.40 bu ham. Orqasi granit, stolning usti. Toshkent stolishница bu. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, hurmatli kuzatuvchilar, aloqaga chiqarasizlar. Kuxonniydi Qorabayir, ko'zlarim yo'lingda. Nargiz, Gulhayo, har xillari bor, nomlari, turlari, ranglari mana. Chiqarasizlar aloqaga. Mana. Yaqinlaringlarga ham ulashni esingizlardan chiqarmanglar. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, like, obuna, izohlarda o'z fikringizni qoldiringlar. Biz bilan shu bilan bizni qo'llagan bo'lasizlar, hurmatli kuzatuvchilar. Qimmatli vaqtinglarni ayamaganinglar uchun rahmat. Yana videolarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Salomat bo'linglar.